Ulardan quyingchi ozgina. Mana shu ulardan. Qo'ying udaridan choylarni. Bular qancha ekan mana bu? Ana shu kattasi 45 ming so'm, kichigi 25 ming so'm. Kelasi 250 ming so'mlik choylarimiz. Rost gapiraymi? Rost gapiradigan. Ha, ana, ana. Endi rost gapirtiradigan choylarimiz mana kelib qoldi mana. Kechqurun sayratib yuborarkan. Ha, ha, ha. Kechqurun sayratadi, kunduzi rost gapirtiradi. Tushib olasiz. Yoshartiradigan o'sha ham. Ha, Ana hamma rost gapirish boshladi. ha, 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 ha. Ham yosharasiz, ham qo'ldan suyultiradi, ham rost gapirasiz. Hammasi ichida. Mana buni aytyapmiz, ko'rayotgan insonlar uchun mana bu choyimiz. Hozir men sizlarga mana yaqinroq qilib ko'rsataman deyman, o'zi yorug'da unchalik ko'rsatmayapman. Choylarimiz har xillardan bor mana, katta, kichik, 8 8 10 Dubai Tea Premium. Magazinlardan so'ranglar, choylarimiz yaqin kunlarda hamma magazinlarimizda bo'ladi. Dastavkalarimiz ham bor shahar bo'ylab, viloyatlar bo'ylab dilerlarni chorlab qolamiz.